Alaykum Assalomu alaykum opa. Hammasimi? Hammasi. Bu oyligingdan nima olib bering? Bir tovuqqa ham don kerak, ham suv kerak deganlariday. Bashorat, baraka topkur, bashorat, maqol qo'shmasdan gapirgin. Maqolam bo'lsin, hamma gapga qo'shilaversa ya. Voy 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 voy. Xo'p bo'ladi oyijon. Do'st boshga, dushman oyoqqa qaraydi deganlariday. Tufligimni rangi o'tib tumshug'i yalpayib ketdi. Ustaboqiga bergin, oppoq qilib yalpillatib beradi, yami deya. Oyijon, eskini yemaguncha esing ketadi deganlariday. Bo'pti, bitta tufli yoz, shunga tufli yoz. Xo'p bo'ladi. Yana nima deysan? Endi oyijon o'zingizdan qolar gap yo'q. Bor tovog'im, kel tovog'im, bormasang, kelmasang o'rtada sin tovog'im degan maqol bor. Qudalarim shuncha chaqirishganda biz ham bir marta qudalarim chaqiraylik. Quda, quda, quda. Ay bashorat, qudalaringni tinch qo'y. Qudalaring xo'p ziyofatlarimizni yeyishgan. 9 sarpolarimizni xo'p yeyishgan. Qizingni uzatdingmi? Endi jim o'tirgin. Ha? Oyijon, olarda kirar jonim, berarda chiqar jonim ekanda. Ziqnaligingiz jonimga tegdi. Yo ro'zg'orim boshqa qilib bering, yo javobim bering. Nima? Ketaman. Voy, qayoqqa? Oyimlarnikiga. Ay bashorat, menga qara. O'ylab gapiryapsanmi, a? Ha, yoshing 60 ga yaqinlashgan bo'lsa, oying sho'lik necha yoshdaligini o'zi ham allaqachonlar esdan chiqarib yuborgan bo'lsa, ha borsang, oying tanirmikinsan? Nimaga tanimas ekanlar? Ko'zlarini ojiz bo'lganiga ham 17 yilda ko'p bo'lgan-ku. Voy, o'zimni ko'rmasalar ovozimdan taniydimi? Quloqlarini tong bosganiga ham 25 yil bo'lgan. Quloqlarini taydasan, baraka otsang ham yetarsiz esganda. O'zimni ko'rmasalar, ovozimni eshitmasalar, hech bo'lmasa hidimdan biladilar. Hidimdan biladilar, hidimdan. Senda hid qopdimi o'zi? Nega qolmasin? 60 ga kirgan hidim qursin. Nima bo'lardi san bilan meni hidim endi? Oyijon, endi jahlim chiqdi gap. Haddingni oshmagin, xo'pmi? 40 yil. 40 yildan keyin endi tiling chiqdi. Oyijon, bo'ldi. Endi jahlimni chiqarma. Tavba. Ey, non yo'q. Assalomu alaykum. Gap bo'lganmi o'zi menga qara. Sotdi. Labbay. Endi kimga nima olib berishimizni bir hisoblab chiqaylik a. Voy, ha de, oyijon. Mana u yangi kelinni sarpolari hali yangi, bunga hech narsa kerak emas. Hech narsa kerak emas. Senga nima kerak? Menga oyijon, haligi yaponskiy ro'mol bor-ku, shuni bitta. Sen uyda o'tirasan, hamma narsang bor. Senga ham hech narsa kerak emas. Mana bu vodoprobod, svet, gaz, musul-pusulga